Oh, ben. Doğru iken dediğiniz ki selam hayatı. Sağ ol. Doktor mümkün mü? Ring. Selamun aleyküm. Doktor, yaxşı mısınız? Oğlum, ahvali yaxşı mı? Oğlumdan ümit var mı? Hoş, aka. Nima desem ekan. Ozgina kecha olib kelibsizlar, aka. Zudlik bilan Hindistonga jo'natmasak bo'lmaydi. Hindistonga? Hindistonda davolash uchun qancha mablag' ketadi? Mana shu yerda iloji yo'qmi, doktor? Biz qo'limizdan kelgan hamma ishni qildik. O'g'lingiz juda ham kecha olib kelgansiz. Zudlik bilan Hindistonga yubormasak, o'g'lingiz nobud bo'ladi. Hindistonga ketadigan mablag' 10 ming dollar atrofida. Xo'p, doktor, men pulni harakatini qilay bo'lmasam, rahmat. Xo'p. Ya Rabbi ya Allah. Endi kimdan pul topaman? Akamdan so'rayman. Uka, uydan chiqib turibman, kelyapsizmi? Va alaykum assalom. Bormisiz uka? Sizlar yaxshimi? Aytdim ham pul. 10 ming akam? Mana sana qolaverib beraman. Xo'p. To'g'ri ekan, dadangizga salom ayting. Sog' bo'ling. Ish bitdi. Alo? Alo. Aka, yaxshimisiz? Ha, aka, yaxshimisan? Tinchlikmi, tushunmayapman. Jiyaningizni zudlik bilan Hindistonga olib bormasin, o'larkan. Qanday, nimaga? 10 ming dollar pul kerak ekan. Qaysi pul kerak ekan? Qaytasan? Qutulxonada turibdi aka. Shahar banitsasida. Tezda keling aka. Bo'ldi, hozir boraman. Rahmat. Aka, tinchlikmi? Aka, jiyaningizni mazasi qochib qoldi. Tezda Hindistonga jo'natmasak bo'lmas ekan, o'larkan. Shunga 10 ming dollar atrofida pul kerak aka. Iltimos, bo'lsa berib turing. Ya aka, hozir menda unaqa pul yo'q. Uncha pul yo'q aka. Birortasidan surishtirib ko'raman. Bilasan-ku aka, menda bo'lsa jonim bilan beraman doim aka. Manda yo'q, hozir to'g'risi yo'q. Men surishtirib ko'raman. Lekin men o'zimda yo'q aka, jon aka. Bilasiz aka, o'zim men qora ish qilib pul topaman. Menda uncha pul yo'q. Birortasidan topib bering, tanishingiz ko'p-ku, jon aka, iltimos. So'rab surishtirib ko'raman aka, birortasidan. Xo'pmi? Yo Alloh. Nima deb bo'ldim, ey? Pulim bo'lib turib yo'q deyapman. Jiyaningiz o'ladi deyapti. Yo, bu pulni bermasam bo'lmaydi. Jiyanim uchun beraman, jiyanim tirik qolish kerak. Beraman, jiyanim uchun beraman. Uka, mana pul topdim uka. Rahmat aka. Rahmat. Jiyanim yaxshi bo'lsa bo'ldi uka, pul topilar. Tezroq jo'nataylik. Ertaga jo'nataylik. Tur ket.